Yo'q, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan bugun Bunyod 2014 bo'ladi. Bugun boshqacha o'yin o'ynaymiz. To'g'ri, yotoq o'yiniga o'xshab ketadi. Buning oti Space Survivor degan o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yinni ikkinchi marta o'ynashim. O'zi kechagina torttirib bir marta o'ynadim. Endi bugun ikkinchi marta o'ynashim. Kim bu o'yinni o'ynab ko'rgan? Space Survivor degan o'yinni kim o'ynab ko'rgan? Kim o'ynagan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring va video boshlanmasdan oldin like va obunalarni bosib qoldiring. Unda ketdik. Mana tualet, mana bunga kelganda istalni bo'ldi, boshladik. Odamlar tushadi, yu degan menmenik. Mana bu qorbobo ayiqchadan qochamiz. To'g'ri, ovozi ham boshqacha. Tezroq chiqib ketish kerak. Bu yoqqa o'tiramiz. Bir mana dron keladi, dronni ichida 200 ming so'm. Menga bir vaqtlar 2 million ham tushib qoladi. Mana buni kuchaytirib bosishimiz kerak. Buning boshqacha turi ham bor. Agar biladiganlar bo'lsa, o'ynab ko'rganlar bo'lsa. Bu hali birinchi o'rin, hali 6-o'ringacha chiqadi, plyus kuchayadi. Shuning uchun eshiklarni, miltiqlarni ham kuchaytirishimiz kerak. Mana bunday narsa olishimiz kerak-da bizlar. Bu ham bizlarga pul berib turadi. Kuchaytirib olaylik ularni. Mana boshqalar ham bor. Hozir unga hujum qilyapti. Uni qaranglar, boshqa ikkinchi o'ringa boribdi. Ikkinchi o'ringa boribdi. Mana bunday himoyalaydigan narsasi ham bo'ladi. Faqat ishlab beradi. Mana bu yerdan ikkinchi o'rin bo'pti demak. Bizlar eshikni kuchaytirishimiz kerak. Qaranglar, eshikni darrov sindirajak. Mana qiyinlashyapti. Mana unda ikki ish kerak o'tib. 200 ikki ish. Biroq o'zi bir marta keladi. Shundan foydalanib bosish kerak. Yo'q, 4-o'ringa. 4-o'rin bo'lib ketibdi-yu. Unda olib turaylik. Biza eshikni kuchaytirishimiz kerak. Nuqtani ham kuchaytirib olyapmiz. Yana qanday o'yin o'ynay, kommentariya yozib qoldinglar. Yana kuchaytirish uchun 200 kerak ekan. Yo'q, biza 200 da unga emas. Yana eshiklarga, keyin eshiklarga yig'inish kerak. Yumoyo, darrov sindiryapti, darrov sindiryapti. 5 Oy, mayo do'stlar, sal qolgan yutqazishimga. Bu ishni tezroq ta'minlash kerak. Bo'lmasa hozir men yutqazaman. Tezroq 200 bo'lish kerak. Davay, davay. 150, 158, 166, 182, 190, tasnisi bo'ldi. Yo'q, 240 kerak, 240. Yebay. Yo'mayo, yo'mayo, yo'mayo. Voy do'stlar, yutqazib qo'ydik. Mana yana ikkinchi marta o'ynab ko'ramiz. Ovoz ham qo'rqinchli, eshitib ko'ringlar, eshitib ko'ringlar. O'zi ishlab bilasizlarmi, qo'rqinchli. Unda yana bitta o'ynab ko'ramiz, shu bilan video tugaydi. Bu nimaga ochilmayapti? Ha, da budan yutish kerak. Bundan yutish kerak. Reklama bo'lib ketdimi? Mana hozir odamlar saylayapti, odam tushadi. Shuni yutsak, nima Keyingi bosqichga o'ta olamiz. Keyingisi boshqa maxluq bo'ladi. Reytingni bosmabmiz. Qo'shilyapti u. Bo'ldi. Hammasi qo'shilib bo'ldi. Давай, давай. Ё-моё. Turib, turib, turib. Voy, yuzta mana bu tushdi. Bizga lekin u kerak emas. Mana yotoqni kuchaytiramiz bizlar. Yotoqni. Yo-moyo. Endigina yotoqni kuchaytiramiz. Birinchi u o'zi bizlarga hujum qiladi. Ikkinchi levelga o'tdimi? Darhol ikkinchi levelga. Yebat, bir deganda yutqazdim-ku. Losse. Do'stlar, shunday qilib video tugadi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Keyin esa video yoqqan bo'lsa, like va obunani bosib qo'yinglar. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiringlar. Mayli bo'pti, xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.